Iye, biz qayerga tushib qoldik? Bu qayer axir? Nima bu? Buni qarang. Oh, ajoyib. Bu nima edi? Yo'q, bu axir bu o'yin-ku. Bizga vaqt berilgan. Qara, men seni o'ldiraman. Qara. Yo'q, sinma. Hozir ko'rasan, hozir ko'rasan. Ana senga. Yo'q. Nima qilding? Sinib qoldi. Iltimos, menga tegma, iltimos. Tamom bo'lding. Iltimos. Yo'q. Yo'q. Ko'rdingmi? Davom eting. Bu nima qilyapti? Men ham shunday qilib ko'raman. Qani? Ha. Oy, yo'q. Hech kim ko'rmadim. Mana men seni ko'rdim. Hozir mendan ko'rasan. Nima bo'ldi? Qani menga ko'rsating. Ha. Sindi. Yo'q. Iltimos menga tegma. Yo'q, iltimos. Yo'q, axir bu nima qilganing? Sen men yutaman, ko'rasan. Mana men erishdim, uddaladim. Mana men ham uddaladim. Urray, biz uddaladik, senchi. Men ham hozir uddalayman. Hozir ko'rasizlar, vaqt oz qoldi. Yo'q, hozir. Uddalayman, uddalayman. Vaqt. Mana men uddaladim. Oxir oqibat uddaladim. Biz uddaladik, urray, uddaladik. Keyingi bosqich. Bu nima edi? Hot-doglar, meni joni dilim. Vaqt ketdi. Qani men boshladik. Ajoyib, shirin ekan. Ajoyib. Men axir yeb bo'ldim-ku. Souslar bilan yeyish kerak edi. Bu nima edi? Hozir bu ikkita qoldi xolos. Ikkovini yeyman va men g'alaba qozonaman. Ham. Biz yo'q, yo'q, achchiq. Bunchalar achchiq. Men uddalayman. Kuyib ketdi-ku. Yo'q, men nima qildim endi? Kuygan deyman. Suv beringlar, suv. Hozir ko'ramiz. Ana, suv ichib oldik. Qanday mazza. Qorningni qara. Tegma. Mana senga. Yo'q. Bu emas. Sochlarimni quritib olishim kerak. Bunchalar tez bo'lib ketdi. Yo'q. Vaqt ketdi, vaqt ketdi. Shuni yeymanmi? Mayli, yeyman. Ay. Kuyib ketgan-ku axir. Uch dona qopti. Hozir bir narsa o'ylab topamiz. Bir donasini olib tashlab yuboramiz. Faqat men g'alaba qozonishim kerak. Vaqt tugadi. Barchangiz yeb bo'ldingizmi? Juda yaxshi. Yo'q. Hozir tekshirib ko'ramiz. Kimniki bu? Bilmadim. Yo'q. Faqat bu emas, yo'q. Nima qilding? Bilmasam men emas. Keyingi bosqichda Sizlar buni bajarishingiz kerak. No, nima? Vaqt ketdi. Yo'q, yo'q. Hozir ko'rasan. Hozir ko'rasan. O, bunday, bunday. Men rassom bo'lganimdan xabaring yo'q shekilli. Aha, shu ham rasm bo'ldimi? Hozir ko'rasan. Mana qaychi. Ha, hozir qarab tur. Mana senga. Endi chizib bo'lsan. Qara. Oh, shotkam qani? Nima qilding buni? Men hech narsa qilganim yo'q. Mana men hozir chizib bo'laman. Tuzmalarni chizishga hech bo'lamas. Shunday deb o'ylaysan-da. Mana men bundan optimal yechim qidirmoqdaman. Nima qilyapsan axir? Ana senga. Marhamat. Aha. Yo'q. Hozir ko'rasan. Aha. Bo'yoq. Mana senga bo'yoq. Yo'q, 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 yo'q. Nima qilding axir? Aha, sen meni vaqt tugadi. Men chizib bo'ldim. Men chiza olmadim. Ikkovingizga ham o'tmaydi. Yo'q, iltimos, faqat bu emas. Sochlarim turmaklari. Oh. Yes, men g'olib bo'ldim. Yana bu senga. PlayStation o'ynash uchun. Aha. Rahmat. Mana mendan ko'rasan, ko'rasan. Yes, yes, ikkovimiz. Aha. Tep, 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 4, gol, gol. Va nihoyat. Aha. Ana o'yin. Hop, bunisini nima qildik? O, tovuq oyoqchalari. Aha. Mana bunday. Nima? Endi o'zingdan ko'r. Mana senga tovuq oyoqchalari. Yo'q. Nima qilding axir? Bu nima qilganing? Buni nima qilaman? Yeysan. Nima? Ey, qanday jirkanch. Yo'q, to'xta, to'xta, to'xta. Mana. Aha. Sizga esa ajoyib gamburgerlar. Qanday mazza. Mazali, judayam mazali, ajoyib. Bu esa siz uchun gamburgerlar. Oh, qanday yaxshi, qanday yaxshi. Gamburgerlar. Ha, albatta. Yo'q, bunchalar semirib ketdim. Buni nima qilishim mumkin? Bunga solib aralashtiramiz, aralashtiramiz, aralashtiramiz. Va ko'katlar solamiz. Yana qaytadan aralashtiramiz. Va buni suvdan ichamiz. Mana sizga marhamat suv. O, suv. Aha. Hoppa. Yo'q. Men ham kichkina bo'lib qoldimmi? O, stakan bunchalar katta. Yoki men kichkina bo'lib qoldimmi? Aha. Salom. Mittivoy, qandaysan? Endi senga ko'rsataman. Yo'q, yo'q, menga tegma, tegma. Meni kichkinalashtirib qo'yding. O'z holimga qaytar. O yo'q. Unchalar semirib ketdim axir. O yo'q. Ah. Rahmat, rahmat. Men o'zimga qaytdim, o'z holimga qaytdim. Rahmat senga kattakon. Keyingi etapga o'tamiz. Men birinchi bosaman. Mana. Qizil. Juda yaxshi. Nima? Asal? Murabbo-ku axir bu. What? Qanday shirin. Wow. Nice. Murabbo. Yo'q, ustimdan kuymang, faqat ustimdan kuymang. Oh, yo'q. Qulupnayli murabbo sizga. Marhamat. Wow. Oh, qanday mazza. Nice. Mazza. Qanday mazza. Shirinliklar joni dilim. Marhamat, sizga navbat. What? Buni bosamiz. Bu yerda nima edi? Oo. Va yana sizga bananlar. Marhamat. Banan? Bir dona xolosmi? Hech narsa emas. Bir donasini bir pas yeb ko'raman. Aha. Bunchalar mazali. Mana sizga qolgan bananlar. Nima? Nima? Yo'q, yo'q. Shuncha banan nima qildim endi? Oo. Yoqimli ishtaha xonim. Rahmat, boshim aylanib ketdi. Shuncha bananni qanday yeb bitiraman-a? Marhamat, bunisi ham bor. Oo, yo'q. Osh bo'lsin. Ha, mayli. Bir pas yeb bitiraman. Wow, bunchalar tez. Bu nima qilyapti axir? Buning baland-ku. Xodirali? Oy, yo'q, yo'q. Voy! Ужас! Oy, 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 oy. Ha ha. Bu axir shirinlik edi-ku, ahmoq. Endi sizdan boshlaymiz, xonim. Marhamat. Buni bosamiz. Juda yaxshi. Mana bunisi endi siz uchun. Bu nima edi? Qani bir ko'raylikchi. Asal? O, qanday yaxshi. Marhamat sizga asal, xonim. Nima? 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 Bu nima edi? O, yo'q. Yo'q. Ay, yo'q. Au, yo'q. Ha, bu shirinlik-ku. Yo'q, yo'q. Pashshalar, pashshalar. Pashshalarni yomon ko'raman. Yana birov? O, mamoq paxtachalar sizga. Nima kerak? Yana bosildi. O, chuvolchanglar buncha jirkanch. Yana bosildi. Barchasini bir martada. O. Idish yuvuvchi moslamalar. Marhamat, xonim. Paxta. Yo'q, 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 yo'q. Axir bu yopishib qolmoqda. Oy. Yo'q. Keyingisi, xonim. Bu nima? Va navbatdagisini kutib oling, xonim. Nima edi bu? Sut? Nima qildik endi? Xayr. Marhamat, xonim, bosing. Qizil. Hozir. Yo'q. O, qisqichi baqalar. Voy, qo'lim barmog'imni qisib oldi qiz. Aha, marhamat, xonim, siz uchun maxsus qisqich baqalar. O, yo'q. Yo'q. Nima? Nima edi bu? Qisqichi baqa? Voy! Men ularni juda yomon ko'raman. Iltimos, meni qutqaring, iltimos. Meni qutqaring. Bulardan meni qutqaring, iltimos. Iltimos, yo'q. Nima ham qilardik? Hop. Yana sizdan boshlaymiz, xonim. Axir men charchadim. Xonim. Marhamat. Bu nima? O. Nachora. Oh, fitna. Bad boyligini. Oh, yo'q. Bunchalar bad boy. Uf. Bunchalar sassiq, jirkanch maxluq. Marhamat. Okey. Molotok. Bu ham emas. Bu ham emas. Oh, shamchiroq. Shamchiroq, marhamat, ish qiling. Ha, mayli. Marhamat. Nima? Juda ham zo'r ekan. Shamchiroqmi bu? Alovuddin. Meni hozir jin qutqaradi bu yerda. Amringizga muntazirman, xonim. O, menga gamburger, pul va go'sht. Faqat tezroq, iltimos. Marhamat, xonim. Bunchalar yaxshi. Oh, shuncha pul a? Menga ber, buni ber dedim. Yo'q, bu meniki. Bu nima edi? Qani, qani, qayoqqa tushdi? Buni qara, buni qara, usti boshim harom bo'ldi. Hozir bir narsa o'ylab topamiz. Marhamat. Nima? Suparisi? Suparisiga aylantirib qo'yding-ku meni. Qani? Voy jin. Meni asli holimga qaytar. O, yo'q, yo'q, men pullarimni yig'ishtirib olay. O, yo'q.